Nimada yuribmiz o'zi ko'chada? Bola, chaqa, tirikchilik. Hammasi istig'forning ichida turibdi. Quvvat deb yurmayapmiz ko'chada. Quvvat ichida ekan. Daryo, yomg'ir, bog'roq nimani evaziga berilyapti? Voy, men nima qilib yuribman istig'for etmasdan degan hayol keldimi kallanglarga? Astag'firullohal azim va atubu ilayh. Astag'firulloh va atubu ilayh. Astag'firulloh. Qaysinisi tilingizga qulay? Ketguncha aytib keting shuni mashinada uyingizga. Ishga ketguncha aytib keling. O'tirib ayting, turib ayting, ishga ketayotib ayting, yurib ketayotib, kiyinayotib ayting, zikr ayting, birodar. Bilasizmi, zikr nimaga o'xshaydi? Tuyaydagi gul qurishni boshlaganda suv qo'yasiz, u gul yashnaydi. Ana shu gul siz bilan bizning qalbimiz. Ana shu quyilayotgan suv Allohning zikri. Shuning uchun aytdik, Allohni zikr qilayotgan odamning qalbi xotirjam, osoyishta bo'lganiga hayron bo'lma. Allohni zikr qilmayotganlar qana yashayotganiga hayron.